alaykum, xonimlar, assalomu alaykum, janoblar, assalomu alaykum. O'zbekistonimizning kelajagi bo'lmoq yosh avlod, Navoiy kon metallurgiya kombinati ishchi xodimlari. Barcha-barchangizni yana bir bora Farhod madaniyat saroyida o'tkazilayotgan kombinatning oltin ayoli 2017 ko'rik tanlovini 3-chi bosqichda ko'rishib turganimizdan siz bilan bag'oyatda xursandmiz. Xush kelibsiz. Dobrый вечер, дамы и господа, дорогие друзья, славные работники Новоискового горно-металлургического комбината. Мы рады вас приветствовать во Дворце культуры «Фархад» на третьем отборочном туре конкурсной программы «Золотая женщина НГМК». Добро пожаловать, дорогие друзья! Ваши аплодисменты! Birinci, ikinci baskışlarımız oldu. Bugün üçüncü baskışımız. Gelin bugün üçüncü baskışta iştirak edilirken güzel, babar ayollarımız bilen. Kızlarımız bilen tanışı bulamaz. Fakat Harsiyeli çağırıp burası da sababı pula çutuyam hayacan da, Camşucuğum? Правильно. Итак, встречайте на сцене самые очаровательные участницы. Ура, Надежда Ларгакура. А бринчи ракамлы кызымыз Амонова Фатима Бабамурадовна. 1989 yılda Çayan Burcu Aslı tavallı topgeleri. 2015 yıldan bir an Nabay Maşina Sosnik Zavada Kasetsel Operatör Kompüter Lavazımda işlep gelmektedir. Boş vaxtlarda sportning karate. Karate, sanatning raqs turlarini shug'ullanadilar. Yoqtirgan taomlari palov xon to'ra. Yoqtirgan ranglari qizil va qora ekan. Hobbilari ishtiriklar, hobbilari yillari ilon ekan. Hobbilari chaqsali ham yomon chaqar ekanlar. Demak, Amonova Fatima Bobomurodovna. Ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья. Продолжаем. Ikkinchi raqamli qizimiz Muxtorova Gavharoy Razzoqovna. 1993 yil 25 yanvarda Dol burji ostida tavallud topganlar. 2012 yildan buyon Selgipiyada chilangar lavozimda ishlab kelmoqdalar. Yoqtirgan taomlari bu kishiniki ham sariq sabzidan to'g'ralgan palov ekan. Yoqtirgan ranglari yashil, hobbilari raqsga tushish. Gavhar Razzoqovna. Uchinchi raqamli qizimiz Sayfullayeva Nargiza Bahronovna 1990 yil 7 iyunda egizak burji ostida Zarafshon shahrida tavallud topganlar. 2009 yildan buyon Zarafshon qurilish boshqarmasida mehnat normalari muhandisi vazifasida ishlab kelmoqdalar. Yoqtirgan taomlari koreyscha hamma taomlarni yoqtirar ekanlar. Yoqtirgan ranglari tillo rang ekan. Hobbilari rasm chizish va uni bo'yash. Shiringina qizaloqning onasi. Fatima kızımız ise ikide pahlavanlı onası. Demek, dördüncü rakamlı kızımız Rybalchenko Marina Yevgeniyevna. 1973 yıl 11 iyunda egizak burji ostida tavallud topgan. 2013 yıldan buyon Navoiy kon metallurgiya kombinati axborot texnologiyalar kommunikatsiyasi boshqarmasida axborotlarni qayta ishlash bo'limida ishlab kelmoqdalar. Yoqtirgan taomlari pelmen va manti, rangi qizil. Hobbilari rangli toshlar va turli matolardan, materiallardan rasm solish. Oilada 2 nafar farzandning onajonlari. Va bir narsani eslatib o'tishimiz kerak. Bugun 5-chi raqamli qizimiz ham qatnashishlari kerak edi, ya'ni FSKdan Go'zal Anvarovna Valiyeva o'sha bugundagi kelib betob bo'lib qoldilar. Temperaturalar 41 ga chiqib ketdi, shu uchun sahnaga chiqib qoldilar, zaldan tomosha qilib turdilar. Demak, bugun mana shu 4 tala go'zal qizlarimiz bellashadilar. Самая лучшая, самая лучшая женщина. Гордый и сущий. Нежная и невезучая женщина, самая лучшая женщина, самая лучшая. Кинотарим бира. Карикет узол жюри, лаблан танышин олды. Shoshyapti da, shoshyapti, birinchi chiqishlari kerak. Demak, bugun mana shunday to'rtala ayollarimizni, qizlarimizni baholab boruvchi hakamlar hay'atlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Итак, дорогие друзья, председатель жюри, инструктор по культурно-массовой работе Совета профсоюза НГМК Малика Тохтапулатовна Холмуратова. Hakamlar hay'ati a'zolari, zam начальник общего отдела НГМК Лола Рахмановна Бабакулова. Farhod madaniyat saroyi direktori o'rinbosari Shavkat Shuhratovich To'xtayev. Navoiy kon metallurgiya kombinati matbuot markazi korrespondenti Viktor Viktorovich Yakovlev.
Diqqat. 2016 yılda Braziliyaning Rio-de-Janeyro shahrida o'tkazilgan Paralimpiada o'yinlarining disk uloqtirish va yadro irg'itish bo'yicha jahon rekordchisi, Paralimpiada rekordchisi, Paralimpiada chempioni, oltin hamda bronza medali hamda Rio 2016 naklikasi tushirilgan Malibu sohibi, 2015-2016 yilning eng yaxshi Paralimpiya sportchisi, O'zbekiston iftixori Husniddin Qilichboyevich Gordeyev. Bir narsani eslatib o'tay. Nasib bo'lsa, biz o'tgan safar o'yinda Malika To'xtapolovna kela olmadilar, sababi o'sha vaqtda syomka dedilar. Demak, 9-aprel soat 21:00 da sport kanalida Husniddin Norbekovning hayoti, Olimpiada sirlari hamma-hammasini sport kanalida oilalar bilan tanishasizlar. Demak, 9-aprel 21:00 da sport kanalida Husniddin Norbekov sizning oilangizda mehmon bo'ladi barchangizdan. Chiroyli gulduros qarsak bilan qizlarimizni parda ortiga taklif qilsak. Итак, ваши бурные аплодисменты, дамы и господа, уважаемые гости. Приглашаем наших прекрасных дам за кулисами. Demak, hamma bilan tanishib oldik. Endi esa mana tanlov qatnashchilarimiz birinchi shartga tayyorgarlik ko'rgunlarga qadar eslatib o'tamiz. Birinchi saralash bosqichimizda Trespemdan Bobomurodova va Bahora G'ulomjonovna, MSO'dan Allay va Sadoqat Hamzaynala, ikkinchi saralash bosqichida 3-chi avtobazadan Sulaymonova Shahnoza Mannonovna, gidrometallurgiya zavodimizdan Zudova Lyubov Sergeynalar yarim finalga yo'llanma olganlar. Bugun ana shunday go'zal ayollarimiz safiga yana 2 va 3 saralash bosqichida 3-chi o'rinda, eng yuqori 3-chi o'rinda olgan ayollarimiz ham qo'shilishi mumkin. Demak, 3-chi saralash bosqichimizni birinchi shartini boshlaymiz Jamshidjon. Итак, дорогие друзья, конкурсная программа «Золотая женщина НГМК» сегодня будет состоять из 3 конкурсов. Это визитная карточка, интеллектуальные вопросы конкурс, музыкальный конкурс. Demak, Jamshid aytib o'tganlardek, bugungi o'yinimiz 3 shartdan iborat. Birinchi shartimiz tanishtiruv sharti, ikkinchi shartimiz tezkor blitz savol-vopros, ya'ni savol-javoblar, va 3-chi shartimiz erkin musiqali mavzu. Ну что ж, дорогие друзья, начнем мы традиционно со знакомства с конкурса «Визитная карточка». Тема «Визитные карточки» – «Я – гордость НГМК». Деп номланды. Ушбу шартта ишрокчиларымыз озларына ва озларның бөліммаларына театрлашкен көрінішті видео слайды орқалы қушық, шир, хазырлар, миниатюралар ва іште айлада болып тұрадыген қызықардей бақиялар білен көрінді берішлері керек. Бірінші шарт hakamlarimiz tomonidan 5 balli mezonda baholanadi. Sahnaga qur'a natijasiga ko'ra birinchi raqamli ishtirokchimiz. Итак, первым на сцене со своей версией визитной карточки на сцену приглашается участница под вашими бурными аплодисментами Амонова Фатима Бабамурадовна. Намазе! Amusanlar malikasi. Eri Turon o'lkasi hukmdoridan erta ajralib, uning ishini davom ettirgan sadoqatli ayol. Urushda yolg'iz o'g'li Sparangizdan ajralgan yuragi qon jabri deydi ona. Urg'ochi yo'lbars deb nom qo'ygan. Turon dashtidagi barcha ellarning boshini biriktirgan. Masagir bitimini tuzdirgan. Qo'lida qilich tutib, yurt uchun janglarga kirgan, yovni yengib afsonaga aylangan bahodir ayol. Assalomu alaykum, shonli kombinatimning aziz mehnatsevar ishchi xodimlari, hurmatli hay'at a'zolari. O'zimni tanishtirishdan oldin sizlarga bir gapni ta'kidlab o'tmoqchiman. Men ana shunday mard, jasur, mardonavor bo'lib o'tgan bobo kalonlarimning izdoshi, avlodi ekanligimdan faxrlanaman. 1989-yil. Ayni pishiqchilikning o'kis chillasida shoiru olimlarga boy Navoiyning Zarafshon mahallasida Alloh suygan bandalari, konchilarning oilasida egizak farzandlar bo'lib dunyoga keldim.
Oylada beş oğul bir kızman. Akamlardan kolişmaz, mart, cesur, rozgina erketoy kızman. Dadajonam Navoy maşina sözlik zavodida muhandis bo'lib ishlaydilar. Akamlar ham, egizim Oxsanjon ham shu yerda ishchi usta bo'lib ishlashadi. 1996-yil Alisher Navoiy nomidagi 13-chi o'rta sinfli ta'lim maktabida 1-chi sinfga ilk qadam qo'ydim. O'rgandim, o'qidim, izlandim. Ustozlarimga rahmat. 2005-yil maktabni bitirgach Navoiy konchilik kollejiga o'qishga qabul qilindim. U yerda yangidan yangi do'stlar orttirdim. Maktab kollejni tamomlagach 2008-yil faizli bir xonadonning kelinchagi bo'ldim. Allohga behisob shukronalar bo'lsinki, gulday ikkita o'g'illi ham bo'ldim. Shunchaki ona bo'ldingiz demoqchimisiz? Ha, shunchaki ona bo'ldim. Ona bu butellik, shifokor, haydovchi, suratkash, bayramlarning tashkilotchisi, banker, yana bir qancha ishlarning ustasi deganim. Men farzandlarim uchun hamma narsaga tayyorman. Axir men onaman. Bolalarni katta qilgach, Navoiy mashina sozlik zavodiga 2015-yil ishga qabul qilindim. Sizlardan uzr so'rayman. Juda ham hayajondaman. Allohga shukr, ishimni oddiy ishdan boshladim. Keyinchalik qozon payvandlash sexi, ya'ni KSC sexida kompyuter operatori bo'lib ish boshladim. Seximiz boshlig'i Mirjon Kamilovich Jurayev qattiq qo'l talabchan rahbar bo'lishlariga qaramasdan samimiy, saxiy insondirlar. Navoiy mashinasozlik zavodida qanchadan qancha ishlar qilinmasin, ayollarimizning mehnati beqiyos. Ha. Zavodimizning ayollarining mehnati beqiyos. Ayol borki hayot go'zal. Ayol borki tongimiz munavvar. Siz ayolsiz, shirin so'zli muloyim. Latofatni sizga bergan Xudoyim, yuzingizga oy ham boqib bo'yalar. Zuhro yulduz havas bilan nurlanar. Muhabbatda sadoqatli hayoli, muqaddassiz o'zbek qizi ayoli. Sizga ochiq jannatning ham eshigi. Qo'lingizda baxtli hayot beshigi. Alla aytib mehr ila boqasiz. Murg'ak qalbga oq sut bo'lib oqasiz. Dardga malham bo'lgan mehri go'yoli. Muqaddassiz o'zbek qizi ayoli. Sizlar bilan Navoiy mashina sozlik zavodidan Amon va Fotima bo'ldim. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Gülras karsaylarınız. Başı burada yapın. İsmiyet ederek iyi durduz ya. Demek Fatima Han babam roluna öz çıkışlarını tükettiler. Merhamet kılıp biz sahneye kodur şu şart boyunca. Gavhar Razokuna Muhtarovanı taklif edemez. Sevgiye. Merhamet. Ey aziz xalqimning dehqon shuhrati, beminnat qudrati sizlarga salom, azamat o'g'loni asl zumrati, jasur ayoliyu qizlarga salom. Siz faqat husnning malikasimi, siz husn, siz mehnat, shavqat va chidam, sizsiz musiqa yo'q, yo'q adib nazmi, sizsiz oila yo'q, sizsiz shuhrat kam. Men Muhtarova Gavhar Razzakovna. 1993-yil Navoiy shahrida Muhtarovlar oilasida tug'ildim. Singlim Muhtarova Gulshana 1995-yil Navoiy shahrida tug'ildi. Biz singlim bilan do'st, hamsuhbat, ham
ham dardmiz. Oilamiz bilan ona tabiat hamda hayvonot dunyosini yaxshi ko'ramiz. 2000-yilda men 1-sinfga qabul qilindim. Mening 1-o'qituvchim Narzitosh Haydarovna. Men ulardan minnatdorman. Ularga ta'zim qilaman. Maktabni a'lo baholarga bitirib, Navoiy konchilik kollejiga o'qishga kirdim. O'qish davomida bilim olish bilan birga ko'plab ustozlar hamda do'stlarga ega bo'ldim. Kamolot yoshlar ijtimoiy harakatiga ham a'zo bo'ldim. Kollejni qizil diplomda tamomlab, Navoiy kon-metallurgiya kombinatiga qarashli nazorat o'lchov asboblari va avtomatika markaziy laboratoriyasiga chilangar bo'lib ishga qabul qilindim. Bular mening hamkasblarim. Men bular bilan faxrlanaman. Ish davomida Kamolot yoshlar ijtimoiy harakatiga a'zo bo'ldim. Ular tashkil etgan zakovat intellektual o'yinlarida, jumladan 2014, 2015, 2016 hamda 2017-yillarda o'tkazilgan zakovat o'yinlarida faxrli 1-o'rinni egalladik. Shaxmat, shashka to'garaklariga ham qatnayman. Men sizlarga o'zim haqimda qisqacha ma'lumot beribgina qolmay, kombinatimiz haqida ham qisqacha tasvirlarni ko'rsatmoqchiman. O'zbekistonda o'zbek, rus, qozoq, qoraqalpoq, tojik va Ozarbayjon millatlari ahil-inoq bo'lib mehnat qilib kelmoqda. Men o'zbek farzandi ekanimdan faxrlanaman. O'zbekiston bizning umumiy uyimiz. Her doim shar yog'ganda bolaga bayram bo'ladi. Bayram. Shu o'zi bola bilan to'lib turibdi, xudoga shukr. Albatta. Endi bolajonlarimizga, bizni ajoyib kelajagimizga kulras qarsaklaringizni qarsalatib yozmoqda. Assalomu alaykum. Ertaga bular katta bo'lib, qanday bu davlatni? Привет. Salomon berib ketyapti, ko'ryapsizmi? Mana Bari, bunisi anamdan keyin nima edi o'tib, konsertdan keyin qo'l qo'yib beraman. Aha. Jamshidjon, hozir mana 3-chi. Ab. To'g'ri, hozir chanchal bo'ladi, men qizga bermasam ham chiqadi, men bo'laman. Yana bitta qoldi, 500 so'm, 1000 so'mga chiqaramiz endi. Ha, auksion kishiga qarab. Xullas kelam. Yana bor ekan-ku. Abi reklamaga joy kiraydi. Endi demoqchimizki, hozir 3-chi qizimiz mana tayyor bo'lib oldilar. Demak, marhamat qilib sahnaga Simu Navoiy Zusta
Himoya qilayotgan Nargizaxon Bahronovani Sayfullayevani taklif etamiz. Vashi burni yopiq kesmasin deydi Rusiya. Xabar. Polni zal Farhada udivlat tut se nada. Su zuse zhenshchin malo, no vot igra nastala sapet. Ассалому алейкум, гошлоучилар ва томашибинлар. Меня зовут Сайфулаева Наргиза. Родилась я в золото несущем городе Заравшан. Работаю инженером по нормированию труда в строительно-монтажном управлении Наваи. Вашему вниманию видео моего рабочего дня. Выполнял свою норму и начинал работу вовремя. Ну, как вы видите, наши девушки пока не приведут себя в порядок и начинают работать. Так что мне приходится им чуть-чуть помочь, кого причесать, кому губки накрасить, а кому ногти, кому просто комплимент сказать. Каждый особый подход. В комбинате самые красивые женщины. Мужчины. С мужчинами попроще. Наши мальчики любят футбол. Я тоже люблю спорт. Ну, конечно, во время работы нужно думать о производстве. Поэтому мне приходится их наказывать, их же способом. Нападающая Наргиза. Обводим справа, обводим слева. Удар, гол. Так что, мальчики, давайте работать! А затем мы едем на стройку. Иногда случаются технические неполадки. И это тоже нужно брать в свои руки. Ну, что не поделаешь, ради любимой работы можно и ручки попачкать. Ну что, поехали на объект. На объекте иногда пятиминутное чаепитие растягивается на целый час. Ну что, нам сдать объект вовремя? Приходится помочь им выпить этот чай. Ну и, конечно, у каждой женщины помимо работы есть свои развлечения и хобби. Поэтому, чтобы отличиться от всех, для вас рэп. Расскажу я себе, что мне было банально, дорогие друзья, исполню оригинально. С детства люблю рано вставать, уже же много дел, надо успевать. Зарядки начать очень уместно, для организма будет полезно. Кулинарии учила мама моя, для вас жюри блюда приготовила я. Пока несут вам, продолжу рассказ, в моей голове еще много-много фраз. Читаю много книг, стихи сочиняю, полезную книгу написать я мечтаю. Ну а сестра моя, любимая, родная, научила вышивать глубоко в цеха. К вашему вниманию труды мои старания, не слышу аплодисментов ваших звучаний. Ну а главная гордость, это моя дочь, в конкурсе готова мне чуть-чуть помочь. Веселая, умная, радость моя, поддержим их группу, дорогие друзья. The way you walk, the way you talk, the way you
Наргиза круто спела рэп. Давай мы тоже будем читать рэп. А, 12 апреля бирден реклама кылабыз. А, 19 апреля, дорогие друзья, Гудов заявляет себя самые лучшие рэперы города Наваи, Нурабад, Заравшан, Учкунук, Бухара, Ташкент, Самарканд. Будет битва за респект 12 апреля. Мана катнасам болады ма? Но если вы читаете рэп, почему бы нет? Бото, туйлар мы боррек, бото. Это на каком языке? Это чистый узбекче, тоджикче. Ну, болады. Жанр подходит. Подходит. Xuddi mana shunday chiroyli reklamalardan so'ng biz navbatni UKT birlashmasidan Marina Yevgeniyevna Rybalchenkoni birinchi shart bo'yicha sahnaga taklif etamiz. Vashim bordi aplodismenti, дорогие друзья! Золотая женщина МГМК. Это мои родители, мама и папа, благодаря которым я появилась. Девочка. А как назовем? Мариночка. Но уже с раннего детства любила разговаривать по телефону. И это была моя профессия с детства. Девочка росла, закончила школу. И наступили 90-е годы. У кого-то они были сильно суровые, у меня были прекрасные. Я пришла работать в кустовой вычислительный центр. Там я занималась ВЗ. Встретив своего мужчину мечты, у меня появилась прекрасная дочь и сыночек. Это наша дружная семья. Ну а теперь рабочие дни. Также я любила ездить на хлопок, никогда не отказываюсь от него, потому что это здорово и весело, всем советую. Очень люблю выступать в Акаде, как вы поняли из этих фотографий. Ну и небольшой ролик о моем обычном рабочем дне. Дайте, пожалуйста, заявку. Что я занимаюсь сотовой связью комбинатом. Примите, пожалуйста, заявку. Это настройка Wi-Fi. Примите, пожалуйста, заявку. И теперь это нанотехнологии, новый кондиционер. Примите, пожалуйста, заявку. Телефон. Спасибо всем. Спасибо, что пришли. Я очень хочу рассказать про коллектив. Конечно, сильно было мало времени для того, чтобы в этом видеоролике показать все, что у нас происходит на работе. У нас очень дружный коллектив. Извините, нервничаю, что-то как-то я сейчас. Работаю я 25 лет. И очень рада, что я пришла в 91 году работать в кустовой вычислительный центр, где я научилась работать и понимать работу всех отделов. Работала в связи, в банно-экономической службе, техником по труду, техником по связи. За эти 25 лет у меня попадались очень хорошие люди, которые научили меня многому. Спасибо всем. И как говорит мой
любимый руководитель, с радостью на работу, еще с большей радостью домой. Спасибо. Итак, рыбальщика Марина Евгеньевна, бренчи шахтумазу ознаху аллергии и ткарбет. Ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья, они волнуются, это естественно. Албатта, чудуям хаяджонда. Да. Келей, манаш хаяджонда басу алышу, я на бербору уларни сахраги наклебетсай. Фатима Бабабродовна Манова, Гавхар Разоковна Мухторова, Наргиза Бахроновна Сайфуллаева, Марина Евгеньевна рыбальщика ларни таклебетамыз, я на бербору. Сахнамыз, олдырап келу урилымызда. Ana endi hurmatli hakamlar hay'ati tayyor bo'lishgan bo'lsa, Jamshidjon, biz birinchi shartga qo'yilgan baholarni ko'rib chiqsak, siz e'lon qilib turasizmi, yoza olaveraman. Albatta. Marhamat Jamshidjon. Demak, birinchi shart bo'yicha Amon va Fatima Bobomurodovnaga qo'yilgan baholar. 5 4 5 4 4. Tashakkur. Gavhar Razzoqovna Muxtorovaga qo'yilgan baholar. Tor, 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 tor. Tashakkur. Nargiza Bahronovna Sayfullayevaga qo'yilgan ballar. 5, 5, 5, 5, 5. Marina Evgeniyevna Rybalchikaga qo'yilgan ballar. Tor, tor, 5, tor, 5. Tashakkur. Demak, hozircha mana shunday chiroyli ballarni qo'lga kiritdinglar. Ana endi ikkinchi shartimiz hammaga ma'lum, blitz tezkor savol-javob shart. Да. И второй конкурс интеллектуальный конкурс. Интеллектуальный конкурс вопросы задаёт Айбек Ташпулатович. Албатта, вопросты мен задават қиламан. Вопросты эса Жамшидон алып чыгадылар подписке. Бир нәрсені эълон қилиб қоямыз. Hammaga biladi bu savollarni qizlar, hamma biladi, balki qizlar. Lekin iltimos qilamiz zaldagilar qizlarimizga yordam berib qo'yamiz deb balni tushirib qo'ymanglar. Zaldan chiqqan har bir javob uchun minus ball ketaveradi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, marhamat Fatima Bobomurodova bironta savolni tanlaydilar. Hurmatli hakamlar hay'atida javoblari bilan turibdi. Demak, Fatimaxon qaysi savolni oldilar? İkinci rakamlı bilet. Malika da otopladığından. Dayar mısınızlar? Ben Fatima'nı aldı ki burama. Zalda iltimas, tinçlik. Bana şu şartımız, şu da kopunlar sana halkalı bir adı. Dayar mısınız? Mikrofonu yakıra uçlayın. Dayar mı? Gittik. Dünyadaki en uzun avtomobil tüneli kaysi mamlakette geçti? İrlandiya. Yok, Norveya'ya geçti. İsminizin tezgarsını aydın. Amitov. Doğru. En tanıklı ertak doktor kim? Doktor Aybalit. Doğru. Kaysi mamlakette umuman paşa yok? Yangi Zelandiya'da. Doğru. Kaysi canavarın hamilesi 25 ay geçip fil? Doğru. Ayak kıyım ıhtıra kılınken de on ve çap payge bölüngen mi yok mu? Bölüngen. Bölünmegen. Onu kerek baytı da taşlaşadı, kerek bölmegen de alışadı. Eşkek. Eşkek, langer, doğru. Yeryüzde iki de devlet bayrakları bir kıl bular. Kaysi mamlakette? Şvitsariya, Angliya. Yok, Monako, Indonezya. İnsonda isishi qiyin bo'lgan tana a'zosi bu nima? Burun. To'ppa to'g'ri. Dengiz toshbaqasi yig'laydimi yo'qmi? Yig'laydi. Yig'laydi, to'g'ri. Tashakkur. Demak, Fatima Bobomurodovnani birinchi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun parda ortiga taklif etamiz. Chiroyli qarshi kelar bilan. Va Gavharxon. Gavhar. Gavhar olish kerak, kim olib qo'ydi? Shoshpisiz ozgina. Mayli, yoping, Gavharni o'zlari boshqasini olsinlar. Yo, mayli, uni ham qo'ying, balki o'sha olmoqchilar. Qo'ying, qo'ying, Jamshidjon. Farqi yo'q. Qaysini olasiz? Shuni olasiz. Savollar muhrlangan, qarnamga borib muhrlab keladigan savollar. Gavharxon 3-chi raqamli biletga javob beradilar. Hurmatli hakamlar hay'ati. Bilet nomer 3. Nima dedim? 3. Tayyormisiz Gavharxon? Hayajon yo'qmi? Yo'q. Ketdik. Qanaqa soat sutkada 2 marta vaqtni to'g'ri ko'rsatadi? To'xtab qolgan soat. To'ppa to'g'ri. O'zbekistonning qaysi shahrida xonatlas o'ylab topilgan? Marg'ilon. To'g'ri. Qog'oz pul taxtadan qilinadi. Avstraliyada nimadan qilinadi? Teridan. Plastikdan qilinadi. Noto'g'ri.
Kaysi kasb qorinni ko'proq to'ydiradi? Shifokor. Oshpaz. Yilning 9-oyi. Sentyabr. Avgust. Oltin baliq ertagida. Ay sentyabr mana madashma Lenin madashga reyna to'lmadi. Oltin baliq ertagida boboy necha marta oltin baliqni suvdan chaqiradi? 4 marta. 5 marta chaqiradi. O'zbekiston nechinchi yilda BMTga a'zo bo'lgan? 1992-yil 2-marta. To'ppa to'g'ri. Ko'z ochiq holatda aksa urish mumkinmi? Yo'q. Bu hisoblamaymiz, orqadan aytildi. Demak, minus bu kurslar o'zlari yo'q qilib qo'ydinglar. Ayollar sumkasida nima bo'lmaydi? Tartib. To'g'ri. Tuyaning beli egrimi, to'g'rimi? Egri. To'g'ri bo'ladi tuyaning beli. O'rkach hisoblanadi. Demak, bitta to'g'ri balni olib tashlaysiz, sabab mana bu yerda yordam bergan o'zingizning qizingiz sizga minus bal olib qo'ydi, bitta 05 ta. Demak, davom etamiz, chunki bu ana shunaqa shart. Gavharoy. Birinchi raqamli bilet. Tayyormisiz? Boshladik. Nechanchi yilda O'zbekistonda Afrosiyob poyezdi ishga tushirildi? 2015. To'g'ri. Yer yuzida nechta A harfi bilan boshlanadigan materik bor? 5ta. To'ppa to'g'ri. O'zbekistonda ayollar yili nechanchi yilda bo'lgan? 1999. To'ppa to'g'ri. Qaysi qon guruhi universal donor hisoblanadi? 1. To'ppa to'g'ri. O'zdeva avtokorxonasida eng birinchi qaysi marka avtomobil ishlab chiqarildi? Damas. To'g'ri. Katta leytenant pagonda nechta yulduz bor? 3ta. To'g'ri. Zontikning vatani? Xitoy. To'g'ri. Eng katta musiqa asbobi nima? Organ. To'g'ri. Hech kim o'qiy olmaydigan yozuv qaysi? Inshaalloh. To'ppa to'g'ri. Alfabetda nechta harf bor? 7ta. 7ta to'ppa to'g'ri. Voy, molodsi. Va menimcha o'zlari ostida. Rahmat sizga uchun shartga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Mana Evgeniyga olib turamiz. Вот у вас осталось, конечно, четвёртый. Да. Как раз. Да, как раз четвёртый осталось. Чуть-чуть помогу, конечно. А вам на узбекском? На русском? Конечно, на русском языке. Итак, четвертый билет у нас. Четвертый раунд билет. Я буду... Сикро ухшка ракетка, русский ухшка джапина на маленьком. Первый вопрос. Поехали. Вы готовы? Поехали. Что является самым жизненно необходимым для всего живого? Я думаю, вода. Воздух. Как звали музу Алишера Наваи? Гули. Правильный ответ. У нас есть два грушевых дерева. На одном из них растут 15 яблок, на втором растут 30 яблок. Сколько всего останется яблок, если со второго дерева убрать 10 яблок? Так, по-моему, вы говорите про грушевое дерево? Да. Ну вот, а где груши и яблоки? Спасибо, это правильный ответ. Первый орбитальный спутник совершает круг вокруг Земли за час 40 минут. Второй спутник преодолевает это же расстояние за 100 минут. Почему? Да потому что одинаково это все. Это время. Правильный ответ. Как звали главную героиню фильма «Кавказская пленница»? Тихо. Надя. Нина. Зебра черная в белую полоску или же белая в черные полоски? Черная в белую полоску. Это правильный ответ. Почему корова ложится на землю? Почему корова ложится на землю? Потому что... Потому что она не сможет сидеть. Не, вахтуге как бы всем майло. Даем время, да? А кто-то даем, конечно, мы поможем. Если упадет, упадет, прыгает. Если ударишь, пинаешь, не плачешь. Что это? Ну, я думаю, мяч. Это правильный ответ. Что нельзя делать в космосе? Ну, я думаю, падать. Повеситься не может. Да. 7 умножаем 8. 7 на 8, 56. Да. Это правильный ответ. Спасибо. Ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья. Итак, hakamlar hayati biz aytib o'tamiz, har bir to'g'ri ball uchun 0.5 ball qo'yiladi. Demak, marhamat, Amonova Fotima Bobomurodova nechta ballni qo'lga kiritdi? Ну что ж, дорогие друзья, за второй конкурс, Фатима Бобомуродовна ответила правильно на 7 вопросов. И за каждые 0,5, значит, 3,5 балла, в общем, получается. Мухтарова Гавхар.
Вторая Гавхар ответила на 6, но один вы не засчитали, поэтому 2,5 получили. Но Шавкат Шватович, Малика Тохтаплатна, она очень обиженная была. Майлим, Маучуш 0,5 оставил. Хорошо, 3 балла. 3 балла, спасибо. Оставили. Дальше, Сайфулла и Ванаргиз. Наргиза Бахрановна, 5 баллов ровно, все правильно ответили. И Рыбалченко Марина Евгеньевна ответила на 6 вопросов, 3 балла ровно. Mana shunaqa chiroyli ballar qo'lga kiritildi. Demak, hozircha oldinda Nargiza Bahronovna ketyaptilar 10 ball bilan. Keyin yana aytib o'ramiz. Nima deysiz Jamshidjon? Hozircha uyga vazifa shartini boshlaymiz. Mavzusi erkin musiqali mavzu Jamshidjon. Tushuntiramiz. Итак, третий заключительный конкурс нашей конкурсной программы Золотая женщина НГМК музыкальный конкурс. Конкурс Закачука я концерт. В конкурсе, где участницы должны показать свои таланты в использовании музыки, танцев, песен и музыкальных инструментов. В конкурсе можно использовать группу поддержки. Albatta, mana hozirgina Jamshidjon kelardik. Hamma narsa mumkin, faqat shu konsertni yondirish kerak. Demak, uyga vazifa sharti bo'yicha sahnaga qur'on natijalariga ko'ra namozi Fatima Amanovani taklif etamiz. Ваши бодрые аплодисменты. Albatta, Marsela bilan. Gay olup gitti de, odam bu mu? İster siz deyin. Şu içeriyem odam, bağırtış bulan mı? Mekhir okubat, ummumum yok iyi. Ona maytodu, uylan, uylan. Baca 25'e girdin, uylan. Sekhir içeri okum bu ki? Ben iş kalan içi bozun. Çık, çık, çık. Balan balan toğlardan, çık, çık, çık. Ona yürgen yıllardan, çık. Amringa muntazirman. Men xotinni quli, kechirasiz. Chiroqni quliman. Birinchi yaxshi, birinchi yaxshi. Amringa muntazirman, Olovuddin. Faqat amringa muntazirmisan? Ha. Seni aslida 3 ta tilagingni bajarib o'ygandim. Nega chaqirsan, endi iltimosim qilasan-da? Iltimosingni ayt. Menga uylanishga qiz kerak. Qaraqa qizga uylanmoq? Bir zur devonasdan kerak qizda. Shu uyga qarasin, qo'parmalarman qilsin, kadi picha qilsin. Endi sam aslamni onam bilan kelsin-da, bo'lmasa bo'lmaydi. Alovuddin, amring vojib. Taşlardan çekkeli bu meyde. Arabistonlik demokçu mu? Oza anıp Arap kız göğülen mokçu mu sen? Ha ha ha. Şonçin kamul mu? Ha ha, albatta.
Kimning qarori bu? Onangnimi yoki seni? Ma'nida? U 30 mishga kirgan bo'lsa. Sen arab tilini bilasanmi o'zi? Vashi bala qo'shimma xalsan hammasin. Bilamanda? Hozir nima dedi? Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bugun bilasanmi? Menga undan qiz kerak, onam bilan yaxshi kelishsin. Ha? Yana uyga bormasin faqat Arabistonga. Bunda topdim. Arabiston cho'lidan kelgan Shahrizoda. Sota uşeri. Ne bakıyor? Saniyem bir kir kulla iş kalasın saniyem. Bela sen bana kadar kız gerek. Ben sana köşede yürürsen bronda öplos gibi kalsın bana uğramadıysa. Bana kurulasın da tarafım olsun bana. Aaa senin ya karate bile şu olan öyle. Aaa buna kız gerek. Uruştu bile de gel. Aaa uyuzum uruştu bilmesin bana. Sport bile şu olan öyle. Aaa albatta albatta albatta. Sporla shug'lanishing kerak. Olimpiadaga qatnashgan bo'lish shartmi? Ha, olimpiada shart. Lekin arab qiz bo'lmaydi. U Arabistonga onasini olib ketsa, odamlar nima deyman men keyin? Arabistonga ket deymanman. Yo'q, unday bo'lmaydi. Nima uchun bajarmayapsan? Beying rozimi? O'zbek qizini olishga. Albatta o'zim o'zbek bo'lsam. O'xshamayapmanmi? Yo, sarg'aymi bo'lganingga qaraganda o'xshamayapsan. Siz kechirasiz, jinni prodyuserimisiz? Men jinni jiniman. Aha, jinni jinimisiz. Maymunim, maymunim. Alovdin. Aha, sening yoringni men izlab topdim. Aha. U hozir musobaqada ekan. Nima qilaman endi? Hozir yo'lda kelyapti. Ey jin, ey jin degan nima uchun san ish qalasam chiqasan san? Masala urib yoki taqlatib chiqarib bo'lmaydimi sani? Alovdin men shunda sehrlanganman. Ha ha ha. Marhamat. Sening yoring. We'll be right back.
boşta ne oldu? Çırağını kulu musun? Ha? Aşığına uylansam, kutunu kulu bulamam ki ben. Ben seninle bir sırrını etmekçim. Aha, aha. Hazır kürsatken kızlarımın hamması bitti. Bana şu kızın özüydü. Yahi. Koysan ki. Bu hakikat. Bu musun uylanamam mı? Uylanamam. Tanı o kız. Onda, ha, artık uylanamam. Onda sevgis korkun. Hani Fatıma bak, gelin. Ey Abuz. Otele kaydan birine gidiyor. Sağ tarlakan kız ki. Korkma sevgis korkun. Ben sizge yer getirdim hoşuma. Uylanma hoşuma sizge, siz razı mı? Bo'ldi, unga uylanamanman. Shunday qilib, to'y Gulshanga belgilandi. Fotima Amanova, albatta, shishalarni terib olasizlar. O'sha latta bilan yig'ishtirib olinglar, chunki keyingi chiqadigan hali qizlarimiz. Albatta. Latta bilan olib olinglar. Do'stlar, dragi druzya, ya dovoshto vam podravalsa. Qarsaylaringizni eshitib prekrasnaya Fatima. Ваши бурные аплодисменты. НМЗ, вас не слышно. Где же группа поддержка? Ну что ж, дорогие друзья, продолжаем вновь. Тухтап тур, тилло чыкады вас еще, да? Тухтап тур, Mana. Ya bunu terim olmasak bulmaydı. Ben bir dakika vaktimiz gitseyim. Çünkü ozun bu yılda çok köpçülük çıkadı. Olayım. Karsayı çok koyamış. Şişe tereyi görle giyem. Da. Albatta. Şişe izliyi görle giyem. Ana deyip olduk. Benimce 27'den şevge yakın. Kullas gelin devam ettiremez. Merhamet sahnede Gavhar Razzoğlu'na Muhtar ve Tengibe Uat. Vaşı burnu yapın ismi yata dergi Rusya. Aziz muhlisler, hayatta her kıl vakiler ulaş mümkün. Bana şunday vakilerden biri. Merhamet gelip de hoşa kalın. Xudo, Xudo, Xudojon, menga odamlar kerak.
kinoni. Molodsi. Onajon, balki meni ko'rib turgansiz. Men juda ham baxtliman. Hech qaysi ona siz qilgan xatoni takrorlamasin. Ваши бурные аплодисменты. Саламат Бурилер. Ну что ж, дорогие друзья, мы продолжаем. На сцену приглашается Смунова Изус, Сайфулаева, Наргиза. Мы друг вас хорошо играем из Орсы, да? Сайфулаева, Наргиза, Ханна, Сахнага, так ли, Фидамас? Махамад. Наргиза Масмане, ассаламу алейкум. Tomchilar aziz mehmonlar, kombinatimizning oltin ayol bellashuviga xush kelibsiz. Endi menga misol uchun har xil ayollar yoqadi-da. Misol uchun energichni ayollar yoqadi. Marhamat. Energiya ishlab, ayol yoqdimi sizlarga? Endi har bir ayollar bu, menga misol uchun mana ayollar qiziqdi. Shu mana yuzini buyik onda. Mana mana qilib yetdi shu. Nima uchun men hayronmanda shunga? Yo, uni sen mayli. Shu mana tirnoqqa ayoq tirnog'iga lak surtatdi. Mana mana yura. Yo, tayiga surtmagan lekin uni. Tayiga surtmagan. Ustiga surtgan. Endi ayollar qanaydir zagat zagat ichni ayollar bo'ladi mana misol uchun bir siganski ayollar bo'lsa men ko'p bilamanda mana fol birlikkanmi nimagadir qiziqadi juda yoqadi menga shu siganski ayollar raqslari bilanmi o'ziga bog'liq bir nimalari bo'ladi marhamat siganlar Qarsaklaringiz. Mana Moskvada 35 yoshda ayollar erga tegan. Amerikada 30 yoshda ayollar erga tegan. Mana sharq tomonda 25 ga kirmasi ikkitadan farzandi bu. Ikkitadan. O'zimizni o'zbek ayollar hurmati bor. Bolasiga, eriga o'z vaqtida qaraydigan, eri ishdan kelsa, qo'lini ko'ksiga qo'yib, assalomu alaykum, issiq choy, issiq ovqat, kiyim kechaklarini joyiga qo'ygan holda o'zimizning ayollariga qarsaklaringiz. Ko'ramiz o'zbek ayoli. Thank you.
Bu ismi yorulayım gördük bana. Oy be eke. Ne iş tamam. Bana bu... Arap, Arabistanlı kızlar bak ki. Hoş. Kanı istiyor şu Arapça kızlar. Dubai'ye borsan bilesen. Dubai'ye? Bu kızıl kiyo gönüye karagın da borbam kiyken bu şirke. Bunu hazır... Yapma gel, yoldama gel. Yok, işte sen bilmeydi bu. Nargiz'e de sen bu. Ben Nargiz'e Müslüman dedim. Ben Nargiz'e'ni çağırdım, sen bir için verdin. Yok, yine... Gel şimdi, hazır yine arkadan girmeydi yaptı. Akiye savol cevap çözü buramız, Nargiz'e ki yine o geçer. Uyuyasın geç çünkü savol cevaptı. O savol bir tane. Savol bir... Uyuyasın geç çünkü cevaptı. Soçik'li yuvamız olsun sanımıza. Bana işte... Zigan'la... Kim, Özbek kızı... Tesbir yok kızla gel. Ben biyim yoktu bana. Bunun biyisi yoktu. Peki ben böyle burada Sigan'ı görmedim. Eğer Sigan bugün de bana ağzı burgum tükül, bana bu Brezilya'nın doluğu tüpürüm ne yapıp gidiyor? Telefon bilmiyor. Yok, şişler Sigan'la çıktı ki. Haa. Şişler Sigan'la etti. Ben ne dedim ben bunu dedi. Ben ne dedim ki Uzi'ye mi bilmeydi bu? Arapça kızdı görelim, Arapça kızdı. Bak ama. Ye. Ana. Düştü mü? Yok mu? Ağız, bacak, bana bir de. Oyak tutağa uğralaşıp gitti. Kütar bana değil mi? Malum. Malum, macun et şirali hazırlar bilenim. Buldu mu? Tükadı mı? Yana burada çıkardın mı? Buldu mu? Ha. Nergiz Ahan bana o ısıların çıkışlarını tüketilip de şirali, Simo, Navay, Zuz, Kandı, Tamaşa bile çıkarsak çok hoşum mümkün. Başı burada evlen ismi atayım. Ben hazır hakemler hayatı ki bundan sana ait ote demek. Hormatlı hakemler hayatı. Birden iki klasına ait ama. Fatima'da, Fatima Amanova'da 7.9 bal. Karsa gila. İlk teşerpten sonra. Gavfar Razakuna Muhtarova'da 7 bal tuluk. Nergize Bahranuna Sayfullayva'da 10 bal tuluk. Marina Rivalçinka Yevgeni'nde 7.4 bal. Gittik. Bu da şu şart, yani üye vesile şartımızda, kolay versin bana şu sararlaş bozuluşumuzda tüketip verirler. Marina Yevgeniyna Rybalchenko, merhamet sahnede. Vaşı burada ablaya ismet ederek gidiyoruz ya.
с вами как награда. Восчитаем сердцем связи и дарить его вы рады. Щедростью души вы так богаты. В этот вечер выступления мы на празднике весеннем. Пожелать хотим вам вдохновенья. Ах, какая женщина, какая женщина, королева связи. Ах, какая женщина, какая женщина. Другой не надо. Спасибо. Воу, ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья! Марина Евгеньевна, низкий поклон. Спасибо, спасибо, спасибо. Не уходите! Не уходите. Можно колопуш отдать, и цветочки можно оставить. Да, колопуш да. Отдать? Да, можно. Да, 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 еще вот так. Все, все, все поддерживаем, друзья. Фатима Бабамурат Хамонова, мархамат. Галхан Мухторова, Раззоховна, Наргиза Сайфуллаева, Бахроновна, мархамат. Евгеньевна Марина. Ana şunday to'rtalak go'zal qizimiz bugungi saralash 3-chi saralash bosqichimizda ishtirok etdilar. Gulros, qarsaklaringiz, ваши бурные аплодисменты. Уважаемые гости, уважаемые друзья, уважаемые зрители. Не уходите, пожалуйста. 2 минуты. Всего лишь 2 минуты. Albatta. Chunki men mana bu yerda o'tirib olishim kerak, Jamshidjon. Sababi agar hakamlar hay'atimiz tayyor bo'lishgan bo'lsa, marhamat qilib Majda Paşa eşit yok koyun, 2 minutke. Marhamat kılıp, 3. şartlı bakılardık oramız. Da, Amonova Fatima Babamuradovna. Za 3. konkurs. 5! Эй! Молодцо! Дальше продолжаем. Мухторова Гавхар Рассоховна. 4, 5! Дальше. Сайфуллаева Наргиза. 5. И Марина Евгеньевна. Все судьи 5 баллов. Ну что ж, дорогие друзья, в этом прекрасном ноте и хочу... Джамшон. Хочу. Албатта, хозер. Увидеть всех зрителей, болельщиков, которые приехали. НМЗ, вы где? Целки и АУАТ. СМУ Новоизус. УИКТ. Молодцы! Сегодня все самые дружные. Молодцы, молодцы, друзья. Анинда, мархамат, умуми уйым бойынша сөз, хакемлар хаяты раисасы, Малика Тохтаплатовна. Умуми уйым бойынша сөз. Ва біз кейін элан қыламыз. Малика Тохтаплатовна, мархамат. Біз албатта, біріншіден, біз мана шу, золотая женщина, алтын, лига, кечіресіз. NKMK'nin altın ayarlı, bana şu koruk tanılanı otkazıştı, bana şimdi kızlarımızga yakından yordam bergen, bulunmalar rehberlerge, kasaba uyuşmalar kumadalarge ve hamkestlerge oz teşekkürümüzü bildiremez. Bir de çoğalıya karşıydı, çok basit. Ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья. Marka Tohtaplatovna, Marhamat, bugünkü oyuna kadar albatta ballarını keyin özümüz ilan kılamız. Assalamu alaikum. Добрый вечер, дорогие участницы, замечательные, красивые, привлекательные, очаровательные. Добрый вечер, дорогие зрители, болельщики и болельщики наших очаровательных девушек и дам. Хочу сказать, что действительно у нас в комбинате золотые женщины комбината, ура! Похлопали, пожалуйста. Ваши бурные аплодисменты. Ну что ж, спасибо большое. Албатта. Секундочку. Ага, хорошо. Если вы позволите, я зачитаю слова первого президента про женщин. Мархамат. Оқла, гузал айолар узларнинг ғамхорлиги, мехрбонлиги,
qalbi daryoligi bilan oiladagi, qolaversa butun jamiyatdagi muvozanatni, poklik, halollik, samiyat va adolat muhitini saqlab turadilar degan ekan. Bu haqiqatan ham shunday, o'qla va go'zal ayollar bo'lib, chiroyli qizlar bo'lib yuringlar. Ещё если можно, зачитаю слова Валерия Брюсова, стихотворение, которое он посвятил женщинам, девушкам 11 августа 1989 года. Ты женщина, ты книга между книг, ты свернутый запечатленный свиток, в его строках и думы слов избыток, в его листах безумен каждый миг. Ты женщина, ты ведьмовский напиток, он жжет огнем, едва в уста проник. Но пьющий пламя подавляет крик, и словословит бешено средь пыток. Ты женщина, если б ты права, от века убрана короной звездной, ты в наших безднах образ божества. Мы для тебя влечем ерем железный, тебе мы служим, тверди гор дробя, и молимся от века на тебя. Да будет наши женщины всегда на свете. Браво! Аплодисменты! Спасибо вам большое. Мана шу туртада кызымыз билан биргеликде сабырсызлык билан, сабырсызлык билан сарал биринчи саралаш босчида бир хил балл, яъни энг юқори баллны қолга киритган 3та кызымыз ҳам мана шу балларны ҳозир иш үчүн қолайса мана шу кўриш үчүн манимча шу ерда бўлсалар керак, мен билмайман. Булар ким? Navoiy davlat konchilik institutining ўқитувчиси Қўйлик ва Шахноза Жўрақуловна ҳамда OS'дан агар шу ерда бўлсангиз кўрдиб қўйсангиз ҳам бўлади. OES, ya'ni Birlashgan elektr xizmatidan Razoq va Charoz Usmonqulovlar ham bugun mana shu ballarni sabrsizlik bilan kutib turishibdi. Demak, ularni hisobida 13 ball to'liq bor. Bu degan nima degani? Agar hozir 13 balldan past ball olganlar bilan biz xayrlashamiz, ular o'zidan o'zi avtomatik tarzda keyingi yarim finalga yo'l olishadi. Men to'g'ri aytdimmi, Malika to'xtapaladmi? Demak, uyga vasfa sharti bo'yicha quyidagi ballar qo'lga kiritildi. Fatima Amanovna Bobomurodova 5 ball to'liq. Nimasi? Aplodismenti. Galhar Muxtorova Razzoqovna 4.6 ball. Selki Pia, aplodismenti. Nargiza Bahronovna Sayfullayeva 5 ball to'liq. Simonova Isus, aplodismenti. Marina Yevgeniyevna Rybalchenko 5 ball to'liq. Uyekete, где вы? Demak, 3ta shartdan so'ng Gavhar Razzoqovna Muxtorova 11.6 ball. Qarsakida. Rybalchenko Marina Yevgeniyevna 12.4 ball. Qarsakida. Amanova Fatima Bobomurodovna 12.9 ball. Qarsakida. Nargiza Bahronovna Sayfullayeva 15 ball to'liq. Endi Malika To'xtapolatovna bizni hisob-kitoblarga ko'ra bugungi o'yindan bitta Nargiza Bahronovna Sayfullayeva yarim finalga yo'l oldilar va birinchi saralash bosqichida 13 balldan qo'lga kiritgan Charoz Usmonqulovnalarni hamda Shahnoza Jo'raqulovlarni ham yarim finalga chiqqanliklar bilan tabriklasak bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, mana shunday chiroyli нотада ўз ўйинимизни тугатамиз ва финалга чиққанларни. Да. Дело в том, что из отборочных туров, насколько нам известно, проходят две женщины, которые заняли первое и второе место. Прямой. Вы сейчас не объявили ещё одну женщину, которая вышла в полуфинал. Это моя ошибка, Фатима Бабамуродовна Аманова. Итак, Диман, Фатима Бабамуродовна Аманова ММЗ hamda Navoiyzus Nargiza Bahronovnalar yarim finalga yo'llanma olishdi va Shahnoza bilan Charoz ham tayyorlanishi mumkin. Demak, mana shunday go'zal ayollarimizga chiroyli qarsakilar va chiroyli zo'r musiqamiz qo'yib berasizlar. Bemalol gullaring. Barcha-barchaga o'z rahmatlarimizni aytib qolamiz. Keyingi o'yinimiz nasib bo'lsa birinchi saralash bosqichimiz 22 may sanasiga belgilanmoqda. Barcha-barchaga omad tilaymiz. Salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishguncha. O'zingiz asrang.